أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 3. sure Ali İmran suresi. Medine'de nazil bolgan 200 ayet. Nihayeti şefqatlik, tolumu mehriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Bu surenin asaslık maqsadi mu'minlarni İslam aqidasida mustahkam qilish. Ahli kitobning, xususan xristianlarning Muhammad alayhissalom bilan Qur'oni Karim haqidagi ba'zi shak shubhalarga raddiya berishdan iboratdir. Alif lam mim. Bu xildagi harflarning bayoni Baqara surasining 5-ida o'tdi. Allah'tan başqa hech qandaq ilah yo'qdir. Allah hamisha tirikdir, hammani idora qilib turg'uchidir. Ey payg'ambar, Allah sana o'zidan ilgirki kitoblarning rostligiga guvoh bo'lg'uchi kitob Qur'onni hikmat bilan tadrijiy nozil qildi. Ilgiri kishilarga yo'l ko'rsatguchi qilib Tavrat bilan Injilni nozil qilgan edi. Amdi bo'lsa haq bilan botilni ayirg'uchi Qur'onni nozil qildi. Shaksizki Allohning oyatlarini inkor qilganlarga qattiq azob bor. Allah g'olibdir, kofirlarni jazolag'uchidir. Shaksizki osmondagi va zamindagi hech narsa Allohga maxfiy emasdir. U sizlarni bolayotqudagi cheg'inglarda o'zi xohlagan shaklga kirgizadigan zotdir. Allah'tan başqa hech qandaq ilah yo'qdir. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ey payg'ambar, Allah sana Qur'onni nozil qilgan zotdir. Uningda muhkam, ya'ni ma'nisi aniq oyatlar borki, ular Qur'onning asosidir. Yana boshqa mutashabih, ko'p ma'nilarga dalolat qiladigan oyatlar bor. Dillerdə əgirlik bolğan kişilər fitni qozğaş və öz rayı bo'yicha tushundirish uchun uningdagi mutashabih oyatlarga əgişidu. Halbuki bundaq oyatlarning ma'nosini faqat Alloh biladi. Ilmda to'shqanlar aytidiki, uningga ishondiq, hammasi Rabbimiz tarafidan kelgan. Buningdan faqat aql egalari pand nasihat oladi. Ular yana shundoq deydi-ki, ey Rabbimiz, bizni hidoyat qilgandan keyin dilimizni to'g'ri yo'ldan burib atmagin. Bizga dargohingdan rahmat ato qilgin. Chunki sen bakmo ato qilg'uchisan. Ey Rabbimiz, keladiganligida qilchi shak bo'lmagan qiyomat kunida kishilarni to'plag'uchisan. Shaksizki Alloh va'dasiga xiloflik qilmaydi. Shaksizki kafirlarning pul mollari, bolalari Allohning azobi oldida hech narsaga asqatmaydi. Ana shular do'zaxning yiqilg'usidir. Ularning holi Fir'avn tavalarining va ulardan ilgirkilarning holiga o'xshaydi. Ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqardi. Gunohi tufaylidan Alloh ularni jazoladi. Allohning jazosi qattiqdir. Ey payg'ambar, kafirlarga aytqinki, sizlar yaqinda mag'lub qilinsizlar va jahannamga to'plansizlar. Jahannam nima degan yomon joy. Ey yahudiylar, Badr g'azotida uchrashgan shu ikki guruhda sizlar uchun ibrat bor edi. Biri Alloh yo'lida urushayotgan guruhdir. Yana biri ko'zlariga musulmonlar o'zlaridek ikki hassi ko'rinib ketgan kafirlar guruhidir. Allah xohlagan kishini yordam berib qo'llaydi. Buningda aql egalari uchun albatta ibrat bor. Ayollar, o'g'illar, oltin kumushdan to'plangan ko'p pul mollar, arg'umoqlar, chorvalar va ekinlardan iborat ko'ngil tortadigan narsalarning muhabbati insonlarga chiroyli ko'rsatildi. Ular dunyo hayotining vaqtlik manfaatlaridir. Allohning dargohida bo'lsa, yaxshilar qaytadigan go'zal joy bor. Ey payg'ambar, mu'minlarga aytqinki, men sizlarga yuqoriqilardanmi yaxshi narsani aytib beraymi? Taqvodorlar uchun
Rabbining huzurida ostidan o'stanglar eqib turadigan, ular mangulik yerlashib qoladigan jannatlar, pok juplar, eng kattasi Allohning roziligi bor. Allah bandalarining amallarini aniq ko'rib turg'uchidir. Ana shu taqvodorlar, ey Rabbimiz, biz shaksiz iymon etdik. Bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin. Bizni do'zax azobidan saqlag'in deydigan kishilardir. Ular kulfatlarga sabr qilg'uvchilardir. Iymonida rostchillardir. Allohga itoat qilg'uvchilardir. Yaxshilik yo'llariga pul mol sarf qilg'uvchilardir va saharlarda istig'for etquchilardir. Allah adolatni barpo qilgan holda o'zidan boshqa hech qanday iloh yo'qligiga guvohlik berdi. Farishtalar va ilm ahlilarimiz shundoq deb guvohlik berdi. Allohdan boshqa hech qanday iloh yo'qdir. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Haqiqatan Allohning oldida qabul bo'ladigan din islomdir. Kitob berilganlar faqat o'zlariga ilm kelgandan keyinla o'zaro hasad qilishib, ixtilof qilishdi. Kimki Allohning oyatlarini inkor qiladi ekan, Allah haqiqatan tez hisob olg'uchidir. Ularni qilmishlari sabablik albatta jazolaydi. Ey payg'ambar, agar ular sen bilan munozirlashsa, sen ularga menga ergashganlar bilan birlikda men o'zimni Allohga topshirdim degin. Kitob berilganlarga va savodsizlarga, ya'ni arab mushriklarga musulmon bo'ldinglarmi degin. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular musulmon bo'lishdan bosh tortsa, u holda sening mas'uliyating faqat dinni yetkazishdir. Allah bandalarining amallarini aniq ko'rib turg'uchidir. Allahning oyatlarini inkor qiladigan, payg'ambarlarni nohaq o'ldiradigan va insonlarning ichidagi adolatga buyuradigan kishilarni o'ldiradiganlarga qattiq azob bilan bishorat bergin. Ana shular dunyodami, oxiratdami amallari bekor bo'lib ketadigan kishilardir. Ularga hech qanday yordam qilg'uchi bo'lmaydi. Ey payg'ambar, Tavrat bilimlaridan nesivi berilganlarni ko'rmadingmi? Ular o'z orasida Allohning kitobi bo'yicha hukm chiqarishga chaqirilsalar, ularning bir turkumi buningdan yuz o'rib orqaga chekinadi. Ashu yuz o'rish ularning do'zax o'ti bizni sanoqliq kunlarga ko'ydirdi deganligidan va diniy jihatda o'ydirib chiqargan narsalarning o'zlarini aldab qo'yganligidan bo'ldi. Keladiganligida hech shak bo'lmagan qiyomat kunida biz ularni hisob uchun to'plagan va har bir kishiga qilgan amalining jazosi yoki mukofoti qilchi uval qilinmay to'liq berilgan chog'da ularning holi qandoq bo'lar? Aytqinki, ey podshohlikning egisi bo'lgan Alloh, sen xohlagan odamga podshohlikni bersan, xohlagan odamdan podshohlikni tortib olasan. Xohlagan odamni aziz qilasan, xohlagan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilik sening ilkingdadir. Shaksizki, sen hammaga qodirsan. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechiga kirgizsan. Jonliqni jonsizdan chiqarasan, jonsizni jonliqdan chiqarasan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq berasan. Mu'minlar mu'minlarni qo'yib, kofirlarni do'st tutmasin. Kimki shundoq qiladi ekan, uning Alloh bilan hech bir aloqasi qolmaydi. Faqat do'stdek ko'rinib, ulardan keladigan yomonlikdan saqlanishinglar buningdan mustasno. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Oxir qaytadigan joy uning dargohidir. Aytqinki, dilinglardagini mayli yoshiringlar, mayli oshkorlanglar, Allah uni bilib turadi. Allah osmonlardagi va zamindagi narsalarning hammasini bilib turadi. Allah har narsaga qodirdir. Har inson qilgan yaxshi ishlarini, yomon ishlarini o'zining oldida ko'radigan qiyomat kunida
inson o'zi bilan yomon ishlarning orasida uzun bir musofa bo'lishini orzu qiladi. Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Allah bandalariga nihoyatda mehribondir. Ey payg'ambar, aytqinki, agar sizlar Allohni yaxshi ko'radigan bo'lsanglar, menga ergishinglar. Agar shunday qilsanglar, Allah sizlarni yaxshi ko'radi. Gunohinglarni mag'firat qiladi. Allah nihoyatda mag'firat qiluvchidir, nihoyatda mehribondir. Ey payg'ambar, ularga aytqinki, Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Agar ular sening da'vatingdan yuz o'risa, ular shuni bilsunki, Allah kofirlarni qat'iy yaxshi ko'rmaydi. Shaksizki Allah Adamni, Nuhni, İbrahim avlodini, İmron avlodini jahon ahliga ustun qilib payg'ambarlikka tanladi. Ular bir-birining naslidandir. Allah hammani anglab turg'uchidir, hammani bilib turg'uchidir. O'z vaqtida İmronning ayoli: "Ey Rabbim, men qo'risqimdagi farzandimni sana xolis qilib otadim. Buni mendan qabul qilgin. Sen haqiqatan hammani anglab turg'uchisan, hammani bilib turg'uchisan" degan edi. U qiz tuqqan vaqtida: "Ey Rabbim, men qiz tug'ib qoldim. Uning nima tuqqanligini Allah obdan biladi. Men talab qilgan o'g'il qizga o'xshash emas. Chunki o'g'il kuchlikdir. Men uningga Maryam deb ot qo'ydim. Men haqiqatan uning uchun, uning avlodlari uchun sana sig'inib, qo'g'landi shaytonning yomonligidan panoh tilayman" dedi. Rabbi uni go'zal bir ravishda qabul qildi. Uni obdan o'stirdi. Uni tarbiyalashni Zakariyaga topshirdi. Zakariya har qitim uning ibodatgohiga kirsa, uning yanida biror yemaklik uchirtatdi. U: "Ey Maryam, bu sana qayerdan keldi?" deydi. Maryam: "Bu Allah tarafidan keldi. Shaksizki Allah xohlagan odamga hisobsiz rizq beradi" deydi. Shu vaqtda Zakariya Rabbiga duo qilib: "Ey Rabbim, sen menga o'z dargohingdan yaxshi bir farzand ato qilgin. Sen haqiqatan duoni anglab turg'uchisan" dedi. U ibodatgohida namoz o'qib turayotganda farishtalar uningga Allah haqiqatan sana Allahning bo'l degan kalimasi orqali to'ralgan İsa'nın payg'ambarligini tasdiqlovchi peshvo, nihoyatda parhezkor. U: "Ey Rabbim, men qayrib qolgan tursam, ayolim tug'mas tursa, qandaqmi mening o'g'lim bo'lsin" dedi. Farishtalar: "Allah shuningdek odatdan tashqari ajoyib ishlardan xolig'ini qiladi" dedi.